Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, muhtaram tinglovchilar. Yana siz bilan ijtimoiy tarmoqlarda yo'lga qo'yilgan tabrik loyihasidan boshlovchi Baxt. Bugun ham yana bir bor insonning qalbiga quvonch ulash, uning unutilmas kunini yanada fayzli va mazmunli qilish uchun birgamiz. Har bir tabrik ortida samimiy tilaklar, ezgu niyatlar va mehrga to'la qalblar yashiringan. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Oldinda sizni hayajonli lahzalar, ta'sirli tilaklar va qalblarni iliqlikka chorlaydigan go'zal daqiqalar kutmoqda. Tabrik loyihasi bilan birga bo'ling, chunki quvonch ulash eng go'zal fazilatdir. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Baxtigul opani telefon raqamlarimi? Kiming? Baxtigul opaning telefon raqamlarimi? Ava. Chaqirib bera olasizmi Baxtigul opani? Hozir berdim. Berdim. Alo. Assalomu alaykum, Baxtigul opa, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum Yaxshi, rahmat. assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Ava, yaxshi. Bugun payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamga ummat bo'lishdek ulug' ne'mat nasib etgan muborak tug'ilgan kuningiz ekan. Sizni shu munosabat bilan tabriklayman chin qalbimdan. Rahmat. Hammasiga arziysiz. Qabul qiling mendan samimiy tilak. Mehrga yo'g'rilgan eng ezgu istak. Hayotingiz doimo quvonch, xotirjamlik va baxtga to'lsin. Har bir tongingiz umid bilan, quvonch bilan, har bir kuningiz baraka bilan, har bir qadamingiz esa muvaffaqiyat bilan bezanib turishini tilakdoshman. Alloh taolo sizga mustahkam sog'lik, uzoq umr, qalb xotirjamligi va oilangiz bilan baxtli, mazmunli hayot nasib etsin. Eng ezgu niyatlaringiz ro'yobga chiqsin. Qilayotgan barcha yaxshiliklaringizning ajrini ikki dunyoda ham ko'rib yuring, ilohim. Men ijtimoiy tarmoqlarda o'z faoliyatini olib borayotgan tabrik loyihasi boshlovchisi Baxt bo'laman. Bugun Rahmat. tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizga qo'ng'iroq qilayotgan edik. Sizni juda ham yaxshi ko'radigan, qadrlaydigan va doimo baxtli bo'lishingizni istaydigan yaqin insonlaringiz nomidan shu uchun mana shunday yoqimli tabrik tayyorlangan. Qani, aytib ko'ringchi, bu samimiyatga to'la qo'ng'iroq kimni nomidan deb o'ylaysiz? Og'amlar chiqar, yengamlar chiqar. Yo'q, ulardan emas. Yana kimdan deb o'ylaysiz? Ne bileyim kimdan ekanini. Shular chiqar deb o'ylab o'tirdim. Yana taxminlaringiz bormi yoki yo'qmi? Akam, opam. Akam bor. Hozirgi mana shu qo'ng'iroq lekin ulardan emas. Keling, unda sizni ko'p ham qiynamasdan aytaman. Qalbingizga quvonch ulashgan holatda sizni judayam yaxshi ko'radigan qo'shnilaringiz Nigoraxon opa boshchiligida Shoira opa, Jamila opa, Mukarram opa, Feruza opa, Nodira opa, Nabira opa, Salomat opa, Oynura opa, Sharofat opalar nomidan edi. Rahmat. Qo'shnilarim deb o'ylamadim. Hammasiga arziysiz. Yuzingizga tabassum ulasha olganimizdan behoyat mamnunmiz. Sizning qalbingizni yanada quvontirish niyatida yuraklarning eng chuqur iliq joyidan sizga atab samimiy tabriknoma tayyorlashgan edi. Uni sizga o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Aziz Baxtigul, sen mahallamizning fayzi, mehr va nurisan. Samimiy tabassuming, ochiq mehring, shirin muomalang va oqko'ngil qalbing bilan barchamizning hurmatimizni qozongansan. Sen kabi mehribon qo'shniga ega bo'lish bizni xursand qiladi. Yaratgan egam senga uzoq umr, mustahkam sog'lik, qalbingga xotirjamlik va xonadoningga fayzi baraka ato etsin. Har bir tonging quvonch bilan o'tsin. Har kuning ezgu xabarlar bilan to'la bo'lsin. Farzandlaring kamolini, yaqinlaringning mehrini ko'rib, doimo baxt va e'zozda yurgin. Sening ulashayotgan mehring, qilayotgan yaxshiliklaring o'zingga ming karra yaxshilik bo'lib qaytsin. Ko'zlaringdagi quvonch hech qachon so'nmasin. Yuzingdagi tabassum umring davomida hamrohing bo'lsin. Alloh barcha ezgu niyatlaringni ro'yobga chiqarsin, duolaringni ijobat qilsin. Baxt nomiga yarashib, baxt doimo senga yor bo'lsin. Har yangi yoshing o'tganidan ham go'zal bo'lsin, mazmunli va barakali bo'lsin. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Bu samimiy tilaklar bilan seni judayam qadrlaydigan va hurmat qiladigan qo'shnilaring, deb qoladilar. Qo'shnilarimga rahmat deyman. Va hamma shularning yaxshi kunlarimdan yonimda bo'lg'ayman. Ilohim. Hamma tilaklari uchun katta rahmat. Hammasiga arziysiz. Rahmat hammasiga. Hammasiga arziysiz, opajonim. Yanada mana shu suhbatimiz esdalik uchun yozib olinmoqda. Shu tilaklaringiz yanada o'zlariga, shu aytolmay yurgan gaplaringiz, qalbingizda asrab yurgan so'zlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, yanada bemalol aytishingiz mumkin shu fursatdan foydalangan holatda. Qo'shnilarimga hammasiga katta rahmat deyman. Hamma shularning yaxshi kunlarida yonimda bo'lg'aymiz. Tilaklari uchun hamma ularni ham yaxshi kunlarida birga bo'lib yurmoq nasib etgay. Amin, ilohim. Rahmat katta. Hammasiga Hech arziysiz. o'ylamovdim qo'shnilarimdan. Rahmat hammasiga uchun quvondim. Qalbingizga quvonch ulasha olgan bo'lsak, behoyat xursandmiz. Bugungi kuningiz unutilmas quvonchlarga, qalbingiz esa cheksiz baxt va iliqlik tuyg'ulariga to'lsin. Sizni yaxshi ko'radigan, qadrlaydigan insonlar doimo yoningizda bo'lsin. Xonadoningizdan tinchlik, fayzu baraka va kulgu hech qachon arimasin. Ushbu samimiy tilaklarni sizga yetkazish imkoniyatini bergan yaqinlaringiz, qo'shnilaringizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Siz bilan ushbu quvonchli lahzani baham ko'rganimizdan behoyat mamnunmiz. Hurmat bilan Tabrik loyihasi jamoasi xizmatingizda bo'ldi. Tavallud ayyomingizni yaxshi o'tkazing. Rahmat katta, sizlarning ishlaringizda omad. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Rahmat katta. Hammasiga arziysiz. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, Yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim, seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy.